Selamun aleyküm, hürmetli dostlar, kadirli ustazlar, aziz yoshlar. Mana bugün bo'layotgan tadbir muhtaram prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan madaniyat, ma'naviyat, ma'rifat sohasidagi islohotlarni hayotda o'z aksini topayotganligini ko'rsatuvchi bir asos bo'lib xizmat qiladi deb o'ylayman. Sabab xabarlaringiz bor, yurtboshimiz tomonidan mustaqillik yillarida madaniyatga, san'atga yoshlarning kelajagi juda katta e'tibor qaratilmoqda. Jumladan mana xabarlaringiz bor, O'zbekiston davlat konservatoriyasining binosi yangidan qurib berildi. San'at institut yangi binoga ko'chib o'tdi. Viloyatlarda 20 ga yaqin madaniyat va san'at kollejlari binolari ta'mirlandi. Navoiy shahrida, Buxoro shahrida yangidan madaniyat va san'at yo'nalishidagi kollej qurib berildi. Uspenskiy nomidagi akademik litsey mana qayta ta'mirlanyapti. Oldin konservatoriyamiz joylashgan bino ham to'liq qayta ta'mirdan chiqarilib, yoshlarni mana iste'dodlarini ixtiyoriga topshirildi. Mana bugun siz bilan birgalikda biz mana 3-chi marta Mard maydon deb nomlangan jonli ijrodagi qo'shiqlar festivalini o'tkazyapmiz. 3-chi konsertim. Buni o'tkazishdan maqsad nima? Xabarlaringiz bor, fonogramma haqida, qo'shiqchilik haqida, milliy estrada haqida xalqimiz o'rtasida turli gaplar, tortishuvlar, bahslar, munozaralar tez-tez bo'lib turibdi. Biz mana shu loyihamiz orqali harakat qilyapmiz, mana jonli ijro qanday bo'lishini va qanaqa talantlarimiz borligini va yoshlarimizga o'zini imkoniyatini ko'rsatish uchun katta sahnada chiqish uchun bir sharoit yaratyapmiz. Bundan tashqari mana O'zbekiston estrada birlashmasi huzurida yoshlarimizga saboq olish maqsadida O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov markazini tashkil qildik. Yaqindagidan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, o'zbek milliy estrada san'atining asoschilaridan biri domlamiz Yunus To'rayevni ishga taklif qilganmiz. Ular rahbarligida estrada orkestri tashkil qilganmiz. Buni dastlabki chiqishini bugun sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Haftaning seshanba juma kunlari Yunus To'rayev rahbarligida amaliyot darslari, master klasslar o'tkazilib turibdi va yaqindagina Vazirlar Mahkamasining yordami bilan shaxsan Abdulimatovich Arifning ko'magida O'zbekiston estrada birlashmasi huzurida ovoz yozish studiyasi tashkil qilganmiz. Xohlagan paytda kelib yoshlarimiz bu yerda o'zlarini ovoz imkoniyatlarini sinab ko'rishlari mumkin va o'zlari tomonidan yaratilgan yangi qo'shiqlarni yozish uchun to'liq shart-sharoitni yaratganmiz. Xullas, biz bugungi tadbirni Mard maydon deb nomlaganmiz. Bu yerda hammasi jonli ijro etiladi. Men o'zim ham fonogrammadan emas, jonli gapiraman. Gul chehra, Rana Xoliqov musiqasi, Akmal Po'latov so'zi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yunus To'rayev ijro etadi. Sehr vor mir gang